Ahli gruppa, yaxshimisizlar? Mana hozir bir muhim bir narsani aytib o'taman sizlarga. Xullas, mana shu o'rigimiz iris o'rik. Mana fevral oylarida kesganmiz. Kesgan joyimizda mana bu chiqqan yangi bachkalar bor. Mana shulardan hozirgi vaqtda yine olib tashlasak, shakl o'z o'rnida qoladi. Mana ko'rlaring, mana kesilgan joyidan kuchli o'sganini olib tashladim. Mana tepada bor, misol uchun. Keraksizmi? Olib tashlanadi. Shakl o'z joyida qoladi keyin. Mana. Kuchli o'sgan holdan xolos. Qolganiga tegilmaydi. Именно mana shu kesgan joyimizda chiqaradida bu kuchli bo'lib. Mana shu holatda. Mana shularni olib tashlashimiz kerak. Shunda shaklni o'z holatida biz ushlab qolamiz. Bo'lmasam ichi to'lib, salqin berib, mana mevalarni полный yana nima qilib tashlaydi. Salqin berib tashlaydi bularga. Mana hosil. Bu iris o'rigimiz bu. Salomat bo'lasizlar. Buni ham sal yengillatib qo'yish kerak, bo'lmasam iyilib qoladi bu. Shakli buzilib ketadi. Bularda hozir misol uchun mana ora-orasidan ana shularni yagana qilib to'qilib chiqishimiz kerak. Mana shu holatda olib tashlaymiz. Salomat bo'lasizlar.